Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun orqada ko'rib turganlaringdek, mana shu temirdan bo'lgan gullarni har xilini ko'rsatamiz, narx-navolar bilan tanishtiramiz. Bizning kanalimizga agar yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, sizga shunaqa yaxshi, qiziqarli, foydali videolar birinchi bo'lib borib turadi. Kommentariya o'z fikringizni yozib yuboring, klassni bosib qo'ying va keyingi videolarni kuzatib boring. Birgalikda ko'ramiz videoni. Ana gülümüz krab nomli gül. Eniga o'sha 2 metrga 60 ga joy bo'lar ekan. Yoniga o'sha 2 ta stoyka qo'yish kerak. Ha. Shu krab nomli 190 ming so'm bir donasi. Mana shu bir dona bo'ladi, mana unisi. Batta hozir 10 tami bor, ko'proq batta. Mana krabni davomi. Bu endi sig'magan ekan, lekin tepa terib qo'yishdi. Endi mana yangi chiqibdi bu gul. Hali mana mashetdan mashetgacha. Benom ekan, bu o'zimiz nom qo'yib qo'yardik. Bir donasi 190 ming so'm. Bu ham mana shu bir donasi, batta bir 10 ta 15 ta bor. Bir yangi profildan tayyorlangan. Keyin tepasiga profil qo'yib turib, ikki chekkasiga ustun qo'ysa 2 metrga joy bo'ladi. Mana keyingi benom ikki gulimiz bu puli 180 ming so'm ekan. U ham endi ikkiga 60. Bo'yi 60 joyga joy bo'lar ekan. Mana shu serroqda deb qaroroq. Bu buni ham nomi yo'q ekan. O'zi benomlar hammasi shitdi ekan. Bu 1 metr endi 1 metrlik ekan. 1 metrga 60 o'sha ikkita yoniga ustun qo'yib turib nima qo'yilsa 120 ming so'm bir donasi. Mana shu gulimiz. Mana endi mana nomi ham bor ekan, Shaolin deb qo'yganidan ekan. Bu shug'ullansa kerak endi manimcha bu gul. Bir donasi 180 ming so'm ekan, bu ham endi ikkiga bo'yi 60. Mana endi keyingi gulimiz tuvay gul ekan. Gulak olasizlar ustiga. Ikkiga 60, bu ham 190 ming so'm. 190 ming so'm bir donasi. Mana tepadagimiz ham benom ekan. Benom 3 deb yoramiz buni. Bunisi 190 ming so'm, bu ham 2 ga 60. Mana shu o'ziga yoqqan bir nomdan qo'yib turdi. Mana shu ustimdan temir, mana ustim 2 ga 60. Mana shu razmerni chiqarkan. O'zlaring o'sha tayyorlatdi sarang. Endi batta har xil reklama uchun qo'yishibdi. Bu nomi yo'q ekan, bu gullarni pulini aytib ketaveramiz. 30 ming so'm mana shu bir dona gul, mana mana shugacha bo'lgan gul, bag'i mana. Mana shu gul 30 ming so'm bir donasi. Uchi. 20 ming so'm. Bunisi 28 ming so'm. Nom borlarni aytib ketamiz. Bunisi 25 ming so'm. Mana mana shu mana atrof. Mana. Mana shu gul 25 ming so'm. Bunisi 28 ming so'm bunisi. Mana shu o'rtada temir, ikkita yoni bor. Bunisi 33 ming. Ha? Mana mettabda guli ham bo'lar ekan. Aylantirib mana. Nech puldiz pulini? 33 ming so'm. 33 ming so'm bunisi. Bunisi dollar gul bittasi. Dollar gul. Nech pul? 28 ming so'm. Bu ham 28 ming so'm. Ha, buni ham menda guli bor ekan. O'tta mana undaqa guli bor ekan. 28 a? Bob dashlo, ha, 28 ming. Bunisi. Bunisi ham 30 ming so'm. Bunisi 30 ming so'm bir donasi. Benom to'rimiz mana mana shu yerda. Toshbaqa ekan. Ha, bor ekan nomi. Hozir tug'ildi mana yangi nom bilan toshbaqa nomli gulimiz 2 ga 60 180. 180 ming so'm bir donasi. Shaolinni bratchikasi ekan bu. Endi 1.5 ga 60 bir donasi 150 ming so'm bir donasi. Bu gulimiz. Bu endi 1 metrli puli nechmi? 120. Mana mana shu yerdan boshlab mana shu yergacha. Mana mana shu yergacha. 120 ming so'm. Endi 1 metrli 1 Yine 1 metreye 60 boyu. Tepede gülümüz? 2 kvadrat. Nama şaka mı? Nama Globus. Ha, Globus. Nama kule? 100 bin. 100 bin son. 2 kvadrat. 2 kvadrat. Bu kiratlı köhonları denegen benim. Maşı etraftan. Maşı geçe benim. Maşı geçe. Yine 1.5 metreye 60 boyu. 150 bin. 150 bin son. Bir donası. 1.5 ga 1.5 profildan bo'lgan ekan. Brutostenki. Mana endi mana shu bay gulimiz, mana mana shu turishi bir donasi 25 ming so'mdan nechta desalaring bor. Bu endi mana bu
boshqacharoq figuramiz Anorgul deyiladigan nomi Anorgul ekan. Bir donasi 60 ming so'mdan. Mana sal zo'roqdan ko'rsatay. Mana Anorgul. Osa chiroyli qilib tayyorlangan ekan. Mana bu gulimiz mana masjiddan, masjiddan. Eni 1.5 bo'yi 60, 1.5 ga 60 setka gul, bir donasi 80 ming so'm. 80 ming so'm masjid gulimiz. U balancha ikkita yoniga ustun qilib qo'ysiz, u bitta ancha 1.5 metr joyda yopib o'radi bemalol. Tayyor gul, hali 2ta, 3ta, 4ta gul olinmaydi ularga o'xshagan. Tayyor ekan 80 ming so'm bir donasi. Bunimizning nomi tovoq gul ekan. Endi mana shu o'rtasi mana shu tovoq bo'lsa kerak-da. Endi xullas mana qaranglar. Eni o'sha 2ta yoniga ustun qo'yilsa, 2 metrli joyda yopib o'rar ekan bemalol. Bir donasi 150 ming so'm mana shu bir donasi. Nechta desalaring, qancha desalaring zakaz qilsang, chiroyli qilib mana shuna qilib bitkazib berishadi, tayyor qilib. Hammalaringga rahmat. Qo'llab quvvatlayotganlar, klass bosayotganlar, dislike bosayotganlar uchun rahmat. Yomon kommentariy yozayotgan bo'lsangiz ham, siz meni qanaqadir xato tomonimni ko'ryapsiz. Har bittalaringa rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Doim o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Azbek Olimjonov bo'ldi. Doimo yaxshi kayfiyatda bo'linglar.